Aşkım, seni ben çok sevdim. Salom, bolajon. Bora qol. O, men seni deb tog'lardan oshib keldim. Inglizami? Qaysi tog'dan kelding? Bochkadan keldingmi? She'r aytib bersang, senga sovg'a beraman. San menga she'r ayt, kartangga 100 ming tashlab yuboraman. O, men qorboboman, ey. Voy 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 voy. Men bilaman-ku kimligingni. San dadam jo'rasisan yoki ani qo'shnimiz Sardorsan. O, men haqiqiy qorboboman. Aldaysan-ku, Sardor. Nega birovlarni aldaysan? She'r aytib bersang, senga shokolad beraman. Shokolad kerak emas. Ana холодильник da 50 ta shokoladimiz bor, Sardor. A, bo'pti, she'ring tez ayt, sovg'angni beray, ketay. Aytishga достойный mi sovg'ang, nima bermoqchisan? Ya, bu nima deganing? Qorboboda har doim достойный sovg'a bo'lgan. Mana senga Chempion sendvich. Bu Samarqandda ishlab chiqariladi. Bu yangi ta'mi, shashlikligi. Buni Buxorodan ham, Qashqadaryodan ham topsang bo'ladi. Bunga aytsa bo'ladi, lekin she'r. Qara. Qorbobomiz oppoq, hassasi yog'ochdan bo'lgan, o'zi bir o'ynoshdan bo'lgan. Bir tiqib yuborardimi, dadangdan pulini olib qo'yganman-da. Bori qo'l. Bo'pti, tualet qayerda, kirib chiqay? Aytdim, ha, qorbobo emassan dedimmi? A, qorbobo tualetga kirmaydi-ku. Qorbobo osmonda aravachasida uchadi, o'sha aravachadan qo'yib yuborsa bo'ladi pastga. Kim bilib o'tiribdi? Yangi yil, yangi yil, salom senga, yangi yil.